Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining bir guruh deputatlari viloyatimizda bo'ldilar. Mazkur tashrif hududlararo hamkorlikni mustahkamlash, qonunchilik hamda vakillik faoliyati sohasida tajriba almashish maqsadida tashkil etildi. Jarayon haqida ijodiy jamoamiz lavha tayyorlagan. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati a'zolari, Senat devoni xodimlari hamda xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputatlari Andijon viloyatiga xizmat safari uyushtirdilar. Safardan maqsad hududlararo hamkorlikni mustahkamlash, mahalliy kengashlar faoliyatidagi tajribalar bilan yaqindan tanishish va o'zaro fikr almashishdan iborat bo'ldi. Mehmonlar viloyat hokimligi hamda mahalliy kengashlar rahbariyati bilan uchrashib, ochiqlik va samaradorlikni ta'minlash bo'yicha olib borilayotgan ishlar yuzasidan fikr almashishdi. Tashrif doirasida toshkentlik mehmonlar Oltinko'l tumanidagi bir qator iqtisodiy va ijtimoiy loyihalar bilan ham tanishdilar. Jumladan, Charm poyafzal kichik sanoat zonasi, yangi savdo majmuasi, 16 gektarlik ko'chatchilik xo'jaligi va mebelsozlik kompleksida olib borilayotgan ishlar mehmonlarda ijobiy taassurot qoldirdi. Safarning ikkinchi kunida delegatsiya a'zolari Qir-Adirliklarda barpo etilayotgan yangi Bobur shahri loyihasi bilan tanishdilar. Ular shahar atrofidagi eko-shahar, ko'p qavatli uy-joylar, yashash uchun yaratilgan sharoitlar, ipoteka shartlari va infratuzilmalarni ko'zdan kechirishdi. Bobur shahri zamonaviy shaharsozlik salohiyatini namoyon etuvchi yirik loyiha sifatida baholandi. Toshkent shahar kengashi deputatlari tomonidan ushbu tashrif doirasida ko'rilgan ishlarning aksariyati yuqori baholandi. Men taassurotim juda yuqori bo'lyapti. Nimaga desangiz, Andijonga birinchi marta o'zim tashrif buyurishim va Andijonni bu faqat oynaviy jahondan ko'rib turardik, lekin kelgandan keyin shunaqa hissiyot bo'ldiki, shaharni bunaqa zich joylashgan shaharda bunaqa rivojlanishi ko'rib hayratda qoldik. Shuni aytish zarurki, Andijon viloyat deputatlari, shahar deputatlarini tajribasi biz uchun juda muhim bo'lgan, chunki biz sanoat transport komissiyasida o'zim faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsam, deputat sifatida bu yoqdagi deputatlar shu komissiyaning faoliyati bilan tanishib, juda xursand bo'ldim. Bular qurilish jarayonlariga ham ichiga kirib, loyihalar bilan tanishib, kerak bo'lsa hududga chiqib va yakunli jarayonida ham qatnashishar ekan. Bizga bu juda muhim, chunki Toshkent shahrida juda katta hozir bunyodkorlik ishlari bo'lyapti, qurilishlar olib borilyapti. Shuning uchun ham bunaqa tajriba bizga muhim bo'ladi. Shu tariqa Andijon viloyatiga amaliy tashrif yakunlandi. Safar davomida o'rganilgan tajriba va amaliy muloqotlar kelgusida mahalliy kengashlar faoliyati samaradorligini oshirishga xizmat qilishi kutilmoqda.